Bu Malibu ertaga tayyor bo'ladi. Keramika polirovka, bronepleyonka, kapot fara i rulini перетяжка qo'yamiz. Pokazhi. Operator. Chotka. Va ishonasizmi yo'mi? 4 ta Equinox olib qo'yganmiz. Oq Equinox'imizdan ertalab men abzor qilgan edim. Buni tushuntirib o'tirmayman chunki уже bilasizlar buni. Tumak 2022. Tak, menga tablo qo'yiladi. Kстати, oldin biz tablo qo'yardik, peredelka qilinardi. Hozir уже без peredelka, именно Chevrolet Equinox'ga kelgan premier tablo, hamma narsasi ishlaydi, hamma datchiklari ishlaydi. Olamiz, qo'yamiz. Oldin peredelka qilinadigan joyi faqat ramkasini kesib, ozgina barman ko'nglim g'ash bo'lardi peredelka bo'lganligi uchun. Endi один к одному zavodga. Tablo полный full qilinadi. Keramika polirovka, bronepleyonka, salon laminatsiya, armalar tonirovka qilinmoqda. Ve avtozavod oyna lükreli ablitsovkalarga setka Tumanka 2022. Mana bu 2020-21 chiqqan Tumankada. 22 hozir ona Equinox'ga qo'yamiz. Mana mana ko'rinishda bo'ladi. Equinox bo'yicha biz anchadan beri spetsialistmiz, har bitta qilinayotgan ishga garantiya beramiz. Do'stlarimiz bu yerda bizani moykamiz ham bor. Hamman taklif qolamiz, qanaqadir savollar bo'lsa, obязательно bizga telefon qilinglar. Another